Bugün 22 oktyabr va nihoyat kombayn keldi. Erta tongdan Zilla ham kelyapti. Boshlaydigan hozir o'rib boshlanadi, xudo xolasa. Makkaimiz o'rimi. Mana mana. Bismillah deb sekin o'rim boshlanyapti. Boshlandi o'rim. Oh, nihoyat. O'rimimiz yaxshi o'tdi. Yalla mana o'rim boshlandi. Yalla esa mana bitta zil navbatni kutib shunday qilib bo'ladi. Hozir mana yerga silosimizni bosamiz o'zimiz chuqurimizga. Shunchun tagida silos xol narsa bo'lgani uchun suv to'plab qolmasin deb to'shama qilyapmiz. Ya'ni somon to'shab chiqib, shimilishini ta'minlamoqchimiz. Somon tarafidan. Mashinamiz keldi, mana to'kib boshladi, xudo xolasa. Mana ukam bilan yoyyapmiz, tinni qilib bosish uchun. Mana bu o'rish jarayoni, ancha qismi 70% o'rib bo'lindi, qolgani o'rilyapti. Nihoyat o'rib bo'ldik. Makka zuhorlarimizni ichi yaxshi, o't unaqa ko'p emas. Ichida va boshida ikki marta yaxshi kultivatsiya qilganligimiz uchun ko'p o't chiqmadi. Faqat ana yerda bitta sal o't bosgan joyi bor. Yaxshi, demak ishlov yaxshi berilgan ekan. Endi mollarimizni olib chiqdik, yayrashyapti. Biz makka jo'xorilarimizni 70 ga qilib ekdik. Shuning uchun hosildorligi ham yaxshi bo'ldi. 1.5 gektar joydan 23 mashina o'rildi. 4 tonnadan hisoblasam, mashinasini 92 tonna bo'lyapti, lekin jet 4 tonna bo'lmagandir. Bunga yaxlitlab 80 tonna desak bo'ladi. Shunda hosildorlik gektariga 55-60 tonna atrofida bo'lgan. Menimcha bu yomon emas. Faqat doni sal kamroq bo'lib qoldi, chunki tutilib o'tdi-da ko'pi. Qotmapti. Shuning uchun ichida maydalanib ketib, doni ko'p ko'rinmayapti. Biz endi yog'ingarchilik boshlanmasdan tezroq qutlaydik deb o'rdirdik. Shunga bori shu endi. Bugun 23 oktyabr, kecha ham bu xirmon joyimizga siloslarni to'ktirdik, faqat suvni preslash uchun yuklovchi traktor kerak edi. Kecha vaqti yo'q ekan, bugun ertalabdan zo'rga keldi, ammo lekin ertalabdan yomg'ir sevalagan uchun sirpanib qotib qoldi, bo'ldi. Endi bu traktorni tortib chiqarish kerak. Hozir ishlamay qoldi. Xullas, bizga bu yomg'ir yoqqani biroz ishni ko'paytirdi. Endi hozir buni tortadigan traktor qidirib ketishdi. Vaziyat shunday. Va nihoyat silosimizni ishirib ustini yopdik. Ozgina mana bu yoqda traktorni kuragiga ilinmaganlar bor, uni oyoqda to'rog'i lopatkada ishirib, endi oyoqda tepalayapmiz. Ustini mana shu shaklda yopdik. Ustini ham plyonka bilan yopib, bir kurak tuproq tashab qo'ydi, bosib tursin deb. Kunduzi mana qiyalikda turib qolgan, yurolmay qolgan yuklovchi, ya'ni pogrushka traktorni chiqarib olishdi. Keyin o'rniga kasimsot kelib, o'zi kasimsotda ko'tarib, ishirib, tepalab mana shu holga keldi. Shukr, bu masala bitdi endi. Xudo xolasa endi buyog'iga qizimasa, yaxshi tursa bo'ldi. Bu yerga biz 18 mashinami silos yig'ildi. Jami 1.5 gektardan o'sha 23 mashina o'rilgan bo'lsa, 18 mashinasi, 17 mashinasi o'zimizga qoldi. Qolgani 6 mashina sotildi. Mana shu yerda ozgina qolganlarni lopatka bilan ishirib tepalab olsak, oyoqda bo'ldi.